Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugun sizlar bilan Atisani 5 blokda o'tiradigan do'konni обзор etib o'tamiz. Оптом bahada, оптом narxlarni, baholarni ko'rib chiqamiz. Yine Atisan dükkanına geldik. Atisan dükkanında ne olur оптом bahalar, ne olur qidirsangiz, shampun dislarni, hamma narsalarni, parfyumeriyalarni zo'rlari bor. Оптом baholarni ko'rib chiqamiz. Anda 14 yanvar ertaga подарка qidirib yurgan og'amlar aytganlar uchun bemalol kelib xarid etadigan подарочный zo'r narxlarda, zo'rlaridan taxlangan. Mana, ko'rib o'tasiz, Open firmaniki. Buni narxi 140 ming so'mdan ekan. Ko'p joyda 200 ming so'mdan sotibdi. 140 ming so'mdan Atisan do'konida bemalol kelib topsangizlar bo'ladi. И boshqacha zo'r набор larni firmalari ham. Ambassadorni ikki xil духи si, dezodorant variantlari bilan eng zo'r, bolalar xohlaydigan, eng yaxshi ko'radigan, eng hidlari zo'r xili подарочный boplari. И Nivea firmamizni ko'rib turganingizdek, shampuni, geli, dezodoranti, 3-4 xil narsasi taxlangan firmani bahosi 250 ming so'mdan. Nivea firmaniki 200 ming so'm ekan. Bolalar bularni zo'r ko'proq yaxshi ko'rib ishlatadigan firmalarni vajlarini Atisani do'konida eng arzon baholarda, законный baholarda. 14 yanvar, aziz obunachilar, qidirib yurganlaringizni духи larimizni, мужской larni zo'rlaridan katta taxlab qo'yib turay Atisan do'konida. Baholarini nechiklarini tavsiya etasiz hozir? Подарка. 110 ming so'mdan. Shayxlar 110 ming so'mdan ekan, мужской dan. 100 ming so'mdan full Full speedlar yani. Evonniki. Eng zo'r духи larni законный satsangiz, bir hafta ustida turadi bular, подарочный. Bahasi necha so'm dedik? Full speed? 100 ming so'm. 100 ming so'mdan ekan. Чисто o'zi original. Bemalol gapirib bo'ladi. 150 ming so'mdan чистый original дубайский. Qora magiya bor ekan bunda. 150 ming so'mdan чисто original духи lar, подарочный. Inan ko'rib turganingizdek, shular мужской hammasi. Assortiment ko'p. Assortimentni xili-xilisidan taxlangan. Bemalol kelib turib Atisan do'konidan yana xarid etsangiz bo'ladi. И oxirgi оптом bahoni, arzon bahodan sotib turibdilar. Ko'rib turganingizdek, assortiment har xil bor. И 14 yanvar olsangiz, подарочный aytib, o'zlari qo'shib aytib, yasashtirib beradilar ekan. Hamma narsalar toq. Bemalol kelib xarid etsangizlar bo'ladi. Eng oxirgi arzon baholarda sotib turibdi. Obunachilar, ko'rib turganingizdek, 5 blokda Atisan do'konida har xil подарочный larni zo'rlari kelgan. 14 yanvar qidirib yurgan g'amlatganlar uchun Open eng zo'r firmalarni vajlari taxlangan. Nivea, Open, Ambassador hammasi baholari eng arzon 140 ming so'm, 150 ming so'm, 70 ming so'mdan har xilidan zo'r, eng oxirgi оптом bahoda taxlangan. Bemalol kelib xarid etsangizlar bo'ladi, do'stlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.